Hammaga salom bolalar. Mana bugun sizlarga 2020-yil Subaru Foresterni obzor qilaman. Mana bu hozir sizlarga polni ko'rinishini ko'rsataman. Bu mashinaning boshlang'ich narxi bolalar 24500 dan boshlanadi. 25000 to 35000 gacha komplektatsiyasi bor. Boshlang'ich narxi 4500. Mana Subaru all wheel drive hamma balonlari nima bo'ladi? Forester Touring. Mana bu orqa qismi. Ko'plar menga videoda aka mashinalarni qancha benzin yeyishini ham ayting deb o'tgan. Ko'pincha men Mercedes, BMW larni obzor qilganimda uni ayting, men nega nimaga sababda BMW, Mercedes olgan odam bu benzin haqida umuman o'ylamaydi. Hay, bu haqida hozir mana aytib o'taman. Bu boshlanishi ot kuchi 182 ot kuchiga ega. Shaharni ichida litrga aytaman sizlarga, men hisoblab chiqdim. 1 litrga 11 km yurar ekan. Katta magistralga chiqsangiz 14 km yuradi. 1 litrga shaharni ichida 11 km, magistrallarda o'sha katta ko'chalarda 14 km yurar ekan. Mashinani keyin aytgan aka kapotini ham ochib ko'rsating. Mayli, ko'rsatamiz. Hozir ichidan rangi ham ko'rib turganingizdek oqini jemchuk deyiladi. Jemchuk mana ko'rinib turgandir sizlarga. Jemchuk, hozir buni kapotini ochamiz bolalar. Kapotini qayerdan, mana bu yerdan ekan. Kapotini ochib ko'rsataman. Bu dilerga kelyapti. Bu mashina Subaru Forester. Ana hozir kapotini ochamiz. Ko'rsataman sizlarga. Bolalar, motorchasi g'izillab ishlayapti. Ruli gidravlika, короче, кондиционер, endi bu narsa hammasi bor bolalar. Mana bu ko'rinishi Subaru'ni. Chotki ovoz ham mana eshitganingiz vaqti yo'q ovoz. Shunday izolyatsiyasi bor, yaxshi, qalin. Bo'ldi buni. Olla. Mana bolalar, faralari juda chiroyli, kechasi mana bu yonadi, yonganda juda chiroyli ko'rinadi. Hozir balonni razmeri qancha? Balonni razmeri bolalar 18lik ekan. Diskalari. Bo'lsa kelinglar orqa qismidan boshlayman. Mana orqa qismidan kelinglar boshlaymiz. Orqa qismi mana ko'rib turganlaringizdek koja 2 xil. Mana bu salla bu mahkemas ekan bolalar. Lekin mana bu dizayn boshqa dahshat. Chiroyli bu nikeliy mana xromovoy. И mana bu koja mehki koja. Şey mana bu yerdan boshlanadi, mehki koja, mana bu yeri qattiq. Bu oynalarni mana ochadi, yopadi, bu yerda qulf, zamok, stakan qo'yadigan obyezatsiyalar bu yerda bor. Yana kelinglar orqa qismiga o'tiramiz. Mana orqa qismi sizning kojasi vobще dahshat. Bunday nima deydi? Teshikchalik zo'r material. Sideni abagrev. Buni qaranglar endi bolalar. Mana bu orqa qismiga o'tirganda oyog'ini qaranglar, qancha joy bor, qancha joy bor oyog'iga. Vobще ichi juda ham komfortli, katta ekan. Mana orqa qismini qaranglar, sidenni oldingisi bemalol o'tirsa bo'ladi odam. I orqa qismida ham qaranglar, qancha joy bor. Oyog'ini cho'zib, mana orqa qismida siden abagrev bor ekan. Bu yerda nima? Bu yerda USB, молодцы, уже sigaret nimasini qo'ymagan, ikkita USB, u juda savremenniy. Mana orqada adjelni yana o'sha temperaturani axlajdat qiladi. Shunaqa yerda yana stakan qo'yadigani bor. I mana orqa qismida ko'rib turganlaringizdek bagajnik, hozir uni ochib ko'rsataman sizlarga. O'rtasida nima mana? O'rtasida yana ikkita stakan qo'yadigan, hali salafani ochilmagan bolalar buni. Bu mashina 4000 ta yurgan, bu g'izeta уже narxi tushadi obyezatsiyna, bu boshqa odam manimcha olib yo pulni to'la olmagan, bilmayman nima bo'lgan. Ano уже bu dilerga kelyapti sotishga. Mana orqa qismini ko'rdik, juda ham katta ekan. Orqa qismi o'tirishda komfortiga mashhed qo'yil qoldim, kojasiga молодец zo'r qilingan. Bu manimcha sal qimmat komplektatsiyasi bo'lsa kerak, chunki o'zi kojalar 2 xil.
Bu şu 28-29 bin atrofda bulsa gerek. Bunun başlangıcı yomon emas. 25 bin, 24 bin atrofda. Mana orqada kamerası var. Bagajnik juda katta. Mana ko'rib turganingizdek. Daha sidenlerini bana birden yotqisa bo'ladi. Knopkalik mana ko'rib turganingizdek knopkalarni yotqisa bo'ladi. Bu kitobi bu yerda turibdi. Yana nima? Bu siden ham bu yerda 10 sigareta nimasi. Kelinglar. Zapaska balonni ham ko'ramiz. Buni tagida bo'lsa kerak. Hozir mana zapaska balon, hamma narsasi joyida turibdi. Endi ham mana aytganimdek metan gaz pas qo'ysa bo'ladi. Yomon emas, mana orqada datchiklari bor. Mashina yomon emas. Bagajnik knopkasini mana ko'rib turganingizdek o'zi yopiladi. Endi sizlarga kelinglar, men oldindan nimasini ko'rsataman, oldingi qismini. Mana bu yerda nima bor? Mana bu yerda ham ikkita pamet bor ekan. 1 2 sidenlarni o'zingizga boshqarasiz. Qanday bu oynalarni mana o'ng tomon, chap tomonni kontrol qilayotgan nima? Mana pastga, o'ngga, tepaga qilasiz. Buni hozir ochish kerak. Mana avtomatikki oynalarni yopilayotgan ikkita tomonlama bor. Passajir va shofyor tomoni. I sidenlari mana yonda ekan bu ham. O'zingiz kontrol qilsangiz bo'ladi bu yerdan. Orqa oldin. Kelinglar endi o'tiramiz. Bu yerdan bagajnikni mana ochasiz, yopasiz. Bu nima? Memory pamet. Menimcha bilmayman nima bu. Pamitga bagajnikni balandligini kontrol qilasiz menimcha. I mana bu narsa yoningizdan mashina kelsa bu sizga signal beradi. Buni ham o'chirib yondirish mumkin. Keyin bu nima avtomatik off. Mashina svetoforda turgan paytda o'zi ochadi, o'zi yonadi. Mana bunisi qishki paytda transaction mashin buni ko'plar bilsa kerak. Shu faralarni tepa qilish, pasaytirish mana bunisini bilmasam bu nima? Ну, dizayn, вообще, dizaynga gap yo'q. Mana bu mana уже torpeda mehki boshlangan. Mana hozir даже qo'lim mana ko'rinyaptimi yo'qmi bilmayman. Juda ham i mana bu dizayn menga juda yoqdi. Bu ham mehki bolalar. Yomon emas ekan, mana bu ham koja, mehki bu sal qattiqroq. No, yomon emas ekan. Kelinglar, endi ruliga o'tamiz. Ruliga hozir saligina onalarni yopaylik bolalar. Ko'cha issiq Texasda. Mana bolalar, rul, ruliga vabshe gap yo'q. Mana ovoz pasaytirish, baland qilish, bu source har xil nimaga o'tasiz, multimediaga, san telefon yo'q. Nima? Bu cruise control mana tepaga ko'tarasiz, pastga bu yondirasiz mana. Rul abagrev, вообще молодец, dahshat. Bu sport drive, keyin ice drive. Sport. Menimcha mana sport S'ni bosdim, o'zgardi. Ayni bosdim. Sal o'zgardi mana. Bu sportivni qo'ysa bo'ladi. Mana kilometr 240 ga chiqadi, 240 ga. Okay, uni ignore qilamiz. Mana touch screen ekan bu yerda. Application Subaru Start Settings, multimedia. Ну, короче, yo men ekan abon kerak emas. Application. Короче, ko'p Pandora mana ko'p narsa bor ekan. Touch screen, no, mana bu dizaynchi yomon emas. Touch screen ham juda ham qulay mana. Bittada teginsam shunday nima bo'lardi. Juda ham zo'r touch screen. Ну, авоз вообще gap bo'lishi mumkin emas. И mana nima deydi? Bu yerda kontinent nima man yoqganman. Minusga turibdi, lowga. Bu fenni kontrol qilasiz, max qilamiz mana. Kontinent yomon emas ishlayapti. Tushiramiz AC. Eski oynalarni mana nima deydi? Qish paytida kerak bo'lgan eritadi. Ну, mana bolalar oldingida ham men normal o'tiribman, normal.
orkada ancha joy bor. Orqani ko'rsatdim. I вообще mana bu dizayn yomon emas. Mana ular bu yerdan qaranglar. Mana bu yerda ham loyga yursa bo'ladi. Mana push normal. Mana bu o'zingizga qanday xohlasangiz mana qishki qo'yasiz. Mana bu yerda o'zgarapti, ko'rasizlarmi? 4 bossangiz agar no normalligi o'tyapti. Yomon emas bolalar. Sidenlari bu ham abagrev. Mana ikkita passajir, mana sidenim abagrev. Keyin yana nima buni dega qo'yasiz, titronikka ham qo'ysa bo'ladi. 1 2 3 mana skoristdan urasiz, uje mana skoristdan ulyapman. 2 ga kirdi. 1 ga kirdi. Kerak emas sizlarga bunisi. No mashina vobshe menga juda yoqdi bu narxga 24 ming. Mana luklari, buni xohlasangiz unda ochasiz. Dahshat. Ochiladi polностью. Вообще ko'rib turganingizdek. O, ancha ochilar ekan. Yomon emas mashina. Mana buni polni ochsangiz ham bo'ladiki, sizlarga o'z kerak emas mana orqa qismi bolalar. Orqa qismi menga juda yoqdi, juda katta ekan. Dahshat. Вообще gap bo'lishi mumkin emas, men Subaru bu narxiga menimcha arzisa kerak, 24 mingdan boshlanadi. 34 ming maksimum. Bu вообще Jeep, oddiy Jeep endi qandaydir, katta Jeep emas-u, o'rtacha Jeep dahshatda bu, o'rtacha Jeep desak ham bo'ladi. Kelinglar haydab ham ko'ramiz bu mashinani, haydab o'sha dilerga borish kerak. Mashina yo'qmi? Yo'q mashina. Hozir buni juda ham shustri. Op, вообще dahshat. Yomon emas mashina bolalar. Haydalishi, mana avoroti вообще gap bo'lishi mumkin emas bu mashinaga. Subaru'ni birinchi marta qilishim obzor. Hech men bu mashinaga minmaganman. Shunga o'z mana minib haydab ko'rsatyapman. Bolalar вообще torpedam zo'r, dizayn zo'r, rulni dizayni qaranglar. Zo'r, o'zi Subaru'lar juda zo'r mashina qilishadi. Dizaynlari menga вообще dahshat yo'qdi, buni qaranglar. Yomon emas. Benzin o'sha kam qolgan hozir. Mana biz dilerga keldik. Haydalishi mana to'g'risini aytsam, addushi dahshat mana. Mayaqki. Yomon emas. Mana bu yerga o'z kelamiz, buni Subaru'lar ko'rib turyapsizlar. Hamma Subaru, buni parkov qilishimiz kerak mana bu yerga. Biron joyga. Shunaqa bolalar. Shunaqa bolalar, kimga video yoqgan bo'lsa bolalar, mana like'ni bosinglar, yoqmagan bo'lsa bosmanglar. Kim bolalar podpiska bo'lmagan bo'lsa, podpiska qilinglar. Videolarimni ko'p odam 60% odam ko'rib, podpiska qilmasdan o'tib ketyapti. Yaqinda 50 mingta bo'lsa, 3ta telefon, Samsung telefonlari qo'yaman. YouTube'ga yutib olishlaring mumkin, faqat podpiska bo'lish kerak. Live rejimda o'tadi, hammasi qonuniy, chotki bo'lib o'tadi. Shunaqa bolalar, hammalaringga pozitiv hayot, pozitiv bo'linglar, negativ bo'lmanglar. Hamma vaqt ishlaring oldinga yurishsin. Bugungi videoni men tugataman. Mana mashina yoqgan bo'lsa, o'zlaringni fikrlaringni kommentariyada qoldiringlar. Yana qanaqa mashinalarni men sizlarga ko'rsatishimni xohlaysizlar. Shu bilan mayli bolalar, yaxshi qolinglar. Videoni endi tugatishga majburman.